Ha, nimaga baqiryapsiz? Mana nima? Anaqa qachon rasm yuboribdi bu? Kim bu deyapman? Baqirmang. Menga tarjima qilib bering deb ish berdi. Tarjima qildim. Keyin yozuvdi, yozmadim. Ko'rishaylik dedi. San nimaga gaplashyapsan bu bilan? Bu yoqqa ol. Gaplashmadim. Kim bu deyapman? Tanimayman. Tanimagan odaming bilan shunaqa gaplashasanmi? Rasmli yuborasanmi? Man tashlamadim u rasm. Xo'p, sani qayerdan oldi bu? Man qayerdan bilay? O'qishda olgan. Kim bu negi? Kim bu? To'g'risini aytasanmi yo'qmi? Ana qarang, o'qing. Tur yo'qol, bor chiqib ket. Bor onangga ket, bor. Ol bu yoqqa. Bor tur yo'qol deyapman. Yo'q, qayerga ketaman? Bor o'sha yigitning yoniga ketgin negi? Yo'q, yigitim. Tur yo'qol. Yo'qol dedim. Bor ket, qaytib kelma. Yo'q, unaqa qilmang. Yo'qol. Qaytib turqingni ko'rmay.